Vahiyning bir muddat to'xtab qolishi. Tushayotgan har bir oyat mu'minlarga quvvat bag'ishlar, mushriklarni esa quturtirgandan quturtirar edi. Risolat kela boshlaganidan buyon salkam 5 yil bo'lgan. Uning 3 yilida yashirin, keyingi 2 yilida ochiq da'vat qilina boshlagan edi. Ammo bu yıllar zor mashaqqatlar ichida o'tdi. Mushriklar mu'minlarning ovozini o'chirish, islom tug'ilgan kunlaridayoq bo'g'ib tashlash uchun butun kuch qudratlarini ishga soldilar. G'ayratlarini sira ham ayamadilar. Har kuni yangi bir razillik, yangi bir zulmni tatbiq etdilar. Shu kunlargacha tez-tez kelib turgan Jabroil Amindan 3-4 kun ketma-ket darak bo'lmay qoldi. Yana bir necha kun o'tdi. Jabroil alayhissalom hamon kelmasdilar. Mu'minlar tashvishga tushib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam siqila boshladilar. Jabroil aminning kelishi Nabiy akramning sallallohu alayhi vasallam yengil tortishlari demak edi. U keldi deguncha qalblari og'rom ola boshlar, ko'zlarida tabassum yashnar, zavqlanar, mushriklarning qilayotgan zulmlari, yetkazayotgan azorlariga qarshi yanada sabrliroq bo'lib qolar edilar. Bu uzilishning 3 kun davom etganini naql qiluvchi rivoyatlar ham bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shikoyat qilishlariga hamda vahiy kelmay qolganidan mushriklar ham xabardor bo'lishi darajasiga yetganiga qaraganda oradan ancha muncha vaqt o'tgani muqarrardir. Shunga ko'ra bu uzilish 3 emas, 13 yoki 23 kun davom etgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Chunki o'sha kunlarda Abu Lahabning xotini Ummu Jamil fursat topdi deguncha Rasulullohga "Mana endi shaytonni ham charchatibsan. Qara seni tashlab ketdi" deb baqirgan edi. Holbuki bunday bo'lishi aslo mumkin emas. Alloh taolo Habibi adibidan bezmas, ko'ngli qolmas, uni tark etmas. Tark etadigan, bezadigan bandasiga payg'ambar o'laroq, sarvari anbiya o'laroq mas'uliyat yuklarmidi? Binobarin, o'sha kun Nabiy Akmal sallallohu alayhi vasallam chehralarida tabassum paydo bo'ldi. Chunki Jabroil Amin bu safar butun bir sura bilan tushgan edilar. Mu'minlar nihoyat yengil tortdilar. Qog'oz, qalam keltirdilar. Shundan keyin janobi payg'ambarimiz vahiyini dona-dona qilib o'qiy boshladilar. Vazzuha va layli iza saja. Choshgoh vaqtiga qasam. O'z zulmati bilan chor atrofni qoplab o'rab olgan kechaga qasamki, Parvardigoringiz sizni tark etgani ham, yomon ko'rib qolgani ham yo'q. Albatta, oxirat siz uchun dunyodan yaxshiroqdir. Yaqinda Parvardigoringiz sizga shunday ne'matlar ato etdirki, siz u ilohiy marhamatlardan rozi bo'lursiz. Sizni yetim holda topgach boshpana bermadimi? U zot sizni gumroh, g'ofil holda topib, haq yo'lga hidoyat qilib qo'ydi-ku. U zot sizni kambag'al holda topib, boy qilib qo'ydi-ku. Bas, endi siz ham yetimga qahr qilmang, so'rovchi gadoni esa haydamang. Parvardigoringizning sizga ato etgan payg'ambarlik va boshqa barcha ne'mati haqida bo'lsa so'zlang. Vazzuha surasi. Bu sura Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bolalik chog'laridan qolgan xotiralar sari yetakladi. Yetim bir go'dak bo'lganlari avval bobolari, so'ngra amakilarining quchog'ida ota-onasiz kechirgan kunlarini esladilar. Risolatdan avvalgi hayotlari ham pokiza edi. Endi esa eng pokiza zotlarga
ham namuna bo'ldilar. O'zlari yetimlikda o'smagan taqdirda ham bir yetimni xo'rlashlari, qalbiga ozor berishlari, ranjitishlari aslo mumkin emas edi. Ammo shu o'rinda nozik bir jihat bor. Buyuk Alloh yetimga shaxsan o'zi mehr shafqat ko'rsatadi. Buyuklar buyugi rasuliga ham uni xafa qilish, ozor berish huquqini bermasligini ochiq-oydin bayon etadi. Shu tariqa biron kimsaning yetimga qarshi bo'lishini o'ylashiga ham rozi bo'lmasligini uqtiradi. Otasi yoki onasi ajal o'qiga nishon bo'lgan bir go'dakning ilohiy taqdir taqozosi bilan yuragi yonishining ustiga yana musht tushirgan kishiga ilohiy bir jazo berilishi, ma'naviy bir musht tushirilishi shu yo'sin ma'lum qilindi. Xo'sh, yetimning boshini silagan, ko'z yoshini artgan kishining mukofoti qanday bo'ladi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariga jimgina qarab turgan birodarlariga o'rta barmoqlari bilan ko'rsatkich barmoqlarini yonma-yon qilib ko'rsatdilar. Yetimga kafil bo'lgan kishi men bilan jannatda mana shu ikki barmog'im singari barobar bo'lamiz dedilar. Bunday lo'nda, bunday aniq ifoda bo'lishi mumkin emas. Bunday mukofotga sazovor bo'lgan kishining men yana boshqa narsa ham istayman deyishiga o'rin qolmagan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam huzurlaridagilar orziqib kutilgan vahiyga qovushishdek baxtdan mast holda tarqaldilar. Mu'minlar har kuni imkon topildi deguncha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga to'planishar, kelgan oyatlarni eshitib yod olishar, yod olgan va oyat va suralarni bir-birlariga o'qib berishar, oyatlarning mazmuni haqida o'zaro bahs yuritishar yoki Rasulullohdan ularning izohini tinglashar edi. Shunday kunlardan birida Val Fajr surasi tushirildi. Suraning bir qismi inson tabiatini ta'riflashga bag'ishlangan edi. Bas, endi inson qachon Parvardigori uni imtihon qilib, aziz qilib qo'ysa va unga ne'mat ato etsa, darhol Parvardigorim meni aziz qildi der. Endi qachon uni imtihon qilib, rizqini tang qilib qo'ysa, darhol Parvardigorim meni xor qildi der. Yo'q, sizlar gumon qilganlaringizdek izzat ikrom boylik bilan xorzor qilish kambag'allik bilan bo'lmas. Yo'q, sizlar yetimni izzat ikrom qilmassizlar, miskin bechoralarga taom berishga ham bir-birlaringizni targ'ib qilmassizlar, merosni esa o'z ulushlaringizga o'zgalarnikini ham qo'shib yeyish bilan yeyaverursizlar, yana mol dunyoni qattiq muhabbat bilan yaxshi ko'rursizlar. 15-20 oyatlar. Insonga Robbi xiyonat qiladimi? Insonni inson qilib yaratgan Robbi haqida bu so'zlarni insonligini unutganlargina aytishi mumkin. Bu yerda risolat taxtining sultoni ushbu muborak so'zlarni bayon etdilar. Musulmonlarning ichida eng xayrli uy ichida yetim panoh topgan uydir. Musulmonlarning eng yomon uyi esa ichida bor yetimga yomon muomala qilingan uydir. So'ngra muborak barmoqlaridan ikkitasini juftlab yonlarida o'tirganlarga ko'rsatdilar va men bilan yetimning kafili bo'lganlar jannatda mana shunday bir bo'lamiz dedilar. Val Fajr surasi o'sha kuni mu'minlarga o'zgacha tarzda qattiq ta'sir qildi. Borliqlarini eritib yubordi. Qalblari o'zgarganday, ruhlari poklanib,
qayta tug'ilganday bo'ldilar. Yo'q, bunday kirdikorlaringizdan qaytdingiz. Qachon yer zilzilaga tushib, barcha narsa chilparchin qilinganda, Parvardigoringizning hukmi va farishtalar saf-saf bo'lib kelganda, o'sha kunda jahannamni ham yaqin keltirib qo'yilganda, ana o'sha kunda inson bu ko'rganlaridan eslatma ibrat olur. Ammo u kunda bu eslatma ibratning foydasi qayoqdan tegsin? U Eh, koshki edi men hayot vaqtimda solih amallar qilib o'tgan bo'lsam, deb qolur. U kundagi Allohning azobi kabi hech kim azoblay olmas va u zotning kishan va zanjirlar bilan bog'lashi kabi hech kim bog'lay olmas. U kunda hayoti dunyodan Alloh taoloning va'dasiga ishonib, iymon va ezgu amallar bilan o'tgan mu'minlarga xitob qilib deyilur: Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh taolo tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt. Bas, solih bandalarim qatoriga kirgin va mening jannatimga kirgin. 21-29 oyatlar. Bu oyatlar ayniqsa Hazrati Abu Bakrni mast qildi. Ko'zlarida shunday oqibatga erishish, shunday baxt saodatga erishishning umid uchqunlari porlamagan kimsa yo'q edi. Bu saodatga erishish, bu cheksiz ma'naviy zavqni totish kimga nasib bo'ladi? Buni yolg'iz Allohning o'zi biladi. Yo Nabiyulloh, dedi Abu Bakr, bu qanday go'zal, qanday ajr, bir mukofot. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nigohlarini unga yo'lladilar. Yo Abu Bakr, buyuk Alloh sen o'ylayotganingda xuddi mana shu so'zlarni bayon etadi, dedilar. Hazrati Abu Bakr bu xushxabarni eshitib, xuddi hozirning o'zidayoq ushbu mukofotga sazovor bo'layotgandek, dunyoda yashayaptimi yoki oxiratdami bilmay qoldi. Vijdon azobi va ovchi yigit. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni Safo tepaligida o'tirgan edilar. Bemisl kofir Abu Jahl yonida bir ikkita hamtovoqlari bilan o'sha yerdan o'tib qoldi. Rasuli Zishonni ko'rgani hamon tepa sochi tikka bo'ldi. O'z-o'zidan so'kinib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sir boy bermay, javob ham bermay o'tiraverdilar. So'kinishlariga hech qanday javob bo'lmagan sari Abu Jahl battar asabiylashdi. Og'ziga kelganini qaytarmay haqorat qila boshladi. Ustiga ustak hamtovoqlari bilan bir bo'lib u zotga qarata tosh, tezak ham ota boshladi. Payg'ambar janobimiz yana javob qilmadilar. O'rinlaridan turib indamay u yerdan ketib qoldilar. Qo'rqqanlaridan emas, u battolni Allohga havola etganlari uchun lommim demagan edilar. Abu Jahl esa hamon orqadan so'kinardi. Bu jirkanch hodisaga tashqaridan ikki zotgina guvoh bo'ldi. Biri hamma narsani ko'rib bilib turuvchi buyuk Alloh bo'lsa, ikkinchisi Abdulloh ibn Judoning bir cho'risi edi. Bu ayol ushbu damda baquvvat bir erkak bo'lishni sapchib turib borib Amr ibn Hishom va uning hamtovoqlariga yaxshigina saboq berib qo'yishni istar edi. Holbuki Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi vasallam uning qarindoshi emasdi. Qolaversa, o'zi ham musulmon bo'lmagan, ammo
Unda insoniylik, muruvvat tuyg'usi baland edi. Begunoh bir kishining haqoratlanayotganini ko'rib, bila turib, "Lommim" demaslik, "Menga desa o'lib ketmaydimi?" qabilida befarq bo'lish odamga emas, hayvonga munosib bir tuyg'u bo'lardi. Holbuki ozod ayol ham emas edi, ammo hur fikrli oqila edi. Uning o'ziga xos bir haq tuyg'usi, adolat tuyg'usi, vijdoni bor edi. Va shu onda bu vijdonning o'zining dinida bo'lmish Abu Jahlni haqsiz va zolim, ko'zi ochiq va insof o'lchovlarini yo'qotmagan har bir odam bunday chehrali inson yomon bo'lishi mumkin emas deya tan oladigan inson shunday haqoratlansa, shunday xo'rlansa, boz ustiga bu kabi ishlarni Abu Jahldek bir nursiz, yuzidan yomonlik yog'ilib turadigan odam qilsa qanday toqat etib bo'ladi? Bu fikrlar cho'riga hech tinchlik bermay qo'ydi. Shu payt yonidan payg'ambar alayhissalomning amakilari Hamza o'tib borayotganini ko'rib qoldi. Shosha-pisha, "Yo Hamza, yo Hamza" deb ortidan chaqirdi. Hamza to'xtadi, qarasa bir cho'ri. "Nima deysan, ey cho'ri?" deya so'radi. "Senga bir dardimni aytmoqchiman, ammo aslida u mening dardim emas. Tushuntiribroq gapirsang-chi. Bir ikki soat oldin shu yerda bo'lganingda men aytmoqchi bo'lgan voqeani o'z ko'zing bilan ko'rgan bo'larding." "Yana hech narsani tushunmadim. Ochiq gapir." Cho'ri bo'lib o'tgan voqeani batafsil aytib berdi. So'ngra so'zlarini shunday davom ettirdi: "Abdulmuttalibning mart o'g'li Hamza ov ovlab yuraversin-da, bu yerda Amr ibn Hishom uning jiyanini toshbo'ron qilsin. Ustiga yomg'irdek haqorat yog'dirsin. Ahvol shunday bo'lsa ham sen yo'lingdan qolma, ey Hamza, ovingning ketidan qolma. Ammo shuni ham yaxshi bilib qo'yginki, qadri yo'q mendek bir cho'rining ham vijdoni bu voqeani ko'rib larzaga tushdi, parishon bo'ldi. Endi boraver." Hamza nihoyatda darg'azab bo'ldi. Iymon keltirmagan edi, ammo suyukli jiyanini Amr ibn Hishomning haqoratlashiga ham indamay ketolmas edi. Shuningdek, cho'rini nashtardek o'tkir va kinoyali so'zlariga Hamzaning jon-jonidan o'tib ketdi. Ka'ba tomonga shaxtam yo'l oldi. Hamza har kuni ovga chiqar, shu tariqa ko'ngil xushlik qilar edi. Ovdan qaytayotganda Ka'bani tavof etar, do'stlari bilan bir oz suhbat qurib, so'ngra uyiga qaytar edi. Masjid-i Haramga borganida bir davrada o'tirgan Abu Jahlni ko'rib qoldi. To'g'ri ustilariga bostirib boraverdi va hech narsa demay qo'lidagi yoyni otib Abu Jahlning boshini yaraladi. Abu Jahlning boshidan qon oqa boshladi. Bu voqea shu qadar tez ro'y berdiki, hech kim hech narsani tushunay olmay qoldi. So'ngra birdan hushlariga kelgan sapchib turdilar va Hamzaga hujum qilishga shaylandilar. "Nima gap, ey Hamza? Yoki dahriy bo'ldingmi?" Hamza ko'zlarini Abu Jahldan uzmas edi. "Jiyanimni bekordan bekorga haqorat qilish mard yigitning ishi emas," deb hayqirdi. "Mana, men ham uning dinidaman, uning yo'lidan yurmoqdaman. Mard bo'lsang maydonga chiq." Hamzaning bu guldiroz ovozi butun masjidi haramdagilarga ulkan bir yangilikni baralla e'lon etgan edi. Bu so'zlarga javoban qanday ham yo'l tutib bo'lardi? Yon atrofdagilar mazkur voqeani muhokama qilishga tushdilar. Abu Jahl bir qo'li bilan
boshidagi yarasini silay boshladi. Qon uning afti basharasini jirkanch bir holga solgan edi. Do'stlari hanuz unga qarab turishar, bir ishorasini kutishar edi. Abu Jahl ularga o'girildi. Abu Umora, Hamza haqlidir. Men bugun uning jiyanini bekorga ranjitdim. O'z navbatida u mendan jiyanining alamini oldi dedi. Voqeaning bunday yechim topishini hech kim kutmagan edi. Chunki bunaqa adolat, insoniylik tuyg'usi Abu Jahlga xos emas edi. Tushda ham Abu Jahl bu darajada xalq va haqparvar bo'la olmasdi. Axir qolaversa yonida do'stlari bor. Boplab Hamzaning ta'zirini berishi mumkin edi. Boshidan qonlar oqa-oqa Hamzani jazolay olishi mumkinligini bila turib, bunday muomala qilish har qanday mard yigitning ham qo'lidan kelavermaydi. Muqarrar janjalning oldi olindi. Abu Jahl Hamzaga qarshi lommim demadi. Aybdor ekanligini tan oldi. Abu Jahlga kerakli saboqni berdim degan fikr bilan Hamza u yerni tark etdi. Uncha muncha odamlar tarqalgandan keyingina Abu Jahl niqobini olib tashladi. Hamza Jahl ustida borib Muhammadga qo'shilmasin tag'in deb qo'rqdim. Qo'yaveringlar. Bir marta urgani bilan hech narsa bo'lib qolmaydi. Masalning asl mohiyati mana shunda edi. Hamza uyiga keldi. Qalbini qandaydir ajib bir huzur halovat qoplagan, hatto begona bir cho'rining vijdonini azoblagan bu jirkanch hodisaga yaxshigina bir javob bilan barham bergani Abu Jahlga jazosini o'z qavmi va qabilasining ko'zi o'ngida bergani ayniqsa ko'ngildagiday ish bo'ldi. Abu Jahl ustida aytib yuborgan so'zlarichi nimadan darak beradi u? Men ham uning dinidaman dedi. Holbuki shu bugunga qadar bu haqda hali hech jiddiy bosh qotirib ko'rmagan. Jiyaniga bo'lgan ishonchi cheksiz edi. To'g'ri so'zli, odobli inson. Modomiki u shunday da'vo bilan maydonga chiqqan ekan, albatta niyati xolis bo'ladi. Odamlar aytayotganidek, bir mojaro chiqarish orzusida boshlamagan bu ishlarni Hamzaning qanoati shunday edi. Bad axloq akasi Abu Lahab singari unga dushman ham bo'lmadi, ammo ota-bobolaridan meros bo'lib kelayotgan dinini o'zgartirish zaruratini ham hozircha his etgani yo'q edi. Shayton Hamzani qitiqlar, Abdulmuttalibning dinini tark etishiga hech rozi bo'lmas edi. Miyasi xuddi bir jang maydoniga aylandi. O'lim ham insonga dinidan voz kechishdan ko'ra yaxshiroqdir. Necha yillardan beri qoshlarida bosh egganing ilohlar yuzida qanday qaraysan? Qubal, Lot, Uzo, Manot, Isof, Noila, bular nima bo'ladi? Hammalaridan voz kechasanmi? Ammo jiyaning insonlarni yomonlikka chaqirayotgani yo'q. Toshlar va yog'ichlarga qul bo'lish jaholatidan qutulishga yolg'iz haqqa qul bo'lishga chaqirmoqda. Haqqa hurmatda, toat ibodatda bo'lishga chorlamoqda. Hamzaning zehni goho shaytonning vasvasalari, goho qalbidan, aqlidan yuksalayotgan faryodlar munozarasidan alg'ov dalg'ov bo'ldi. Tonggacha mijja qoqmadi. Quyosh chiqa boshladi, ammo Hamza hali ham uxlamagan edi.
Hanuz yuqoridagi ikki qarama-qarshi fikrning kurashi bilan band edi xayoli. Tur, yaxshisi jiyaningning kalomini tingla, dardingni borib unga ayt. To'satdan paydo bo'lgan bu fikr xayolidan yashin tezligida o'tdi. Eng ma'qul chora shu edi. Darhol o'rnidan turdi, jiyanining huzuriga bordi. Unga Jo'ra bilan uchrashgan daqiqadan tortib shu paytgacha bo'lgan voqealarni va xayolidan o'tgan fikrlarni bayon qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga islom dini haqida ma'lumot berdilar. Jannat va jahannam, ne'mat va azobni yodiga soldilar. Nihoyat Alloh taoloning ham yordami yetishdi. Vasvasa bulutlari birin-ketin tarqalib ketdi. Lotlar, uzzolar tom ma'noda bir tosh sifatida aks eta boshladi. Shahodat kalimalarini keltirdi va musulmon bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilarining musulmon bo'lgani bois cheksiz sevindilar. Abu Jahlning haqoratlari bergan dil og'rig'ining o'rnini qat-qat mamnuniyat hislari qopladi. Abu Jahl ham ushbu kechani behalovat o'tkazdi. Hamza johillik qilib Muhammadga ergashib ketsa-ya degan savol ertalabgacha unga tinchlik bermadi. U iymon keltiradigan bo'lsa, shuncha yildan beri indamay yurarmidi? Jiyanini sendan ko'ra 100 chandon, 1000 chandon yaxshiroq biladi. Sen sira ham tashvishlanma. Abu Jahl ba'zan mana shunday o'y xayollar og'ushida yengil tortgandek bo'lardi. Oldidagi qadahni qayta-qayta to'ldirib bo'shatar ekan, ichayotgan sharobidan ham ko'ngliga bir tasalli axtarardi. Ammo shunday osoyishtalik damlari o'tkinchi edi. Bir necha daqiqadan so'ng o'tardi, ketardi. Odamlarga aslo ishonib bo'lmaydi. Ertaga Validning, Nodirning, Uqbaning, hatto Abu Lahabning ham musulmon bo'lganini eshitasan. O'shanda zinhor o'zingni yo'qotib qo'ymagin degan bir shivir-shivirni qalbining tub-tubidan his etardi. Abu Jahl bir necha marta bore bir Hamzaning musulmon bo'lgani bilan bu ish boshlanmaydi ham, bitmaydi ham. Bo'lar ish bo'lar deya o'zini yupatishga urindi, bo'lmadi. Ammo ko'ngli ko'ngil deb qo'yibdilar buni. Na so'zni tushunadi va na farmonni bajaradi. Turib u yoq, bu yoqqa yurdi, bo'lmadi. O'tirib sharob ichdi, bo'lmadi. Borib cho'rilari bilan ko'ngil xushlik qilmoqchi bo'ldi. Hamki qalbi taskin topmadi. Xullas, u ham Hamza kabi kechaning uyqusini bilmadi. Aylanib xayoli yana boshi ber ko'chaga kirib qolaverdi. Bir chora topish kerak. Hamzaning ko'nglini ovlash, bir amallab uni o'z dinida qoldirish darkor. Erta tongda to'g'ri Abu Lahabnikiga yo'l oldi. Unga dardini aytmoqchi, ukasiga pand nasihat qilishni so'ramoqchi edi. Hayajon ichida borarkan bir sovuq xabar uning butkul sarosimiga solib qo'ydi. Yo'ldayoq eshitdiki, Hamza musulmon bo'libdi. Abu Jahl yangilikni ilk bor ma'lum qilgan odamning yoqasiga yopishib, ko'ylagini yirtib yuboray dedi. Hazillashma, men bilan jiddiy gapiryapsanmi dedi. Albatta jiddiy, salgina oldin o'zidan eshitdim. Qo'lini peshonasiga qo'ydi. Bu xabar uning ko'ksiga nashtar urganday bo'ldi. Bir necha soniya ko'zi yumuq holda turib qoldi. So'ngra lablari bujmayib, xuddi ilon zahar sochayotganday vishillab shunday dedi. Shoshmay tur, Hamza. Seni ham yo'q qilmasam, otimni boshqa qo'yaman. Maxsus bir duo. Allohim,
bu dinge yo Umar bilan yo Amr bilan quvvat ber. Mu'minlar ora sıra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin shunday duo qilayotganlarini eshitib qolishar, amin, duomizni qabul ayla yo Rab deyishar edi. Bu duoning albatta qabul bo'lishini bilishar, ammo hidoyati Rabboniyga qaysi biri erishishi ularga qorong'u edi. Qoyatoshdan ham qattiq bu yuraklarning yumshashi oson emasdi. Musulmonlarga doimo sovuqqina tikilishga odatlangan bu nigohlar bu dafa ularga iliqqina marhamat bilan qaray olarmikan? Tog'lar o'rnidan qo'zg'alib, dunyo ostin ustun bo'lib ketganda ham bu odamlarni hidoyat yo'lida ko'rishni hech kim tasavvur qila olmasdi. Ammo Allohning rahmati, hidoyati cheksiz, chegarasiz ekanligi ham ayni haqiqatdir. Bu ikkisidan biriga ilohiy nazar bir yo'nalsa, darhol o'zgarish yuz berishi, muzlar erishi, tosh yuraklar mumdek erishi turgan gap. Ha, Umar ibn Hattob bilan Amr ibn Hishom Abu Jahl Makkaning eng so'zi o'tkir ikki odami. Biri bilak kuchi, jasorati va dov yurakligi, mardligi va uddaburonligi bilan shuhrat qozongan. Ikkinchisi qavmi orasidagi kuch qudrati, shaytonlarga ham pand beradigan yaramasligi bilan shuhrat topgan. Har ikkalasi ham zako zina poyasining so'nggi pag'onasigacha ko'tarilgan kimsalar edi. Haj mavsumi. Bu safargi hojilar orasida musulmonlikni qabul etgan bironta ham kishi yo'q. Chunki har tomondan iymonga olib boruvchi yo'llar to'sib qo'yilgan. Kelgan har bir karvonga yangi bir uydirma, bir dinning o'rtaga chiqarilgani o'qtirilgan. Dinni keltirgan kishi esa sehrgar deb bildirilgan edi. Go'yoki bu sehrgar 100 yillardan beri ota-bobolaridan qolib kelayotgan dinlarini xush ko'rmas emish. Qurayshga kiradigan hamma qabilalarni johil va nodonga chiqarib qo'ygan va obro' kishilarni ahmoq der, ilohlarga til tekkizar odamlarni ota-onasi, qarindosh urug'i, qabilasidan sovutar, fitna urug'ini sochar emish. Eng yomon tomoni uning yoniga uchrashish uchun bir borgan kishi o'zining sehridan xalos eta olmasmish. Kelganlarga agar aqllari joyida bo'lsa, Valid Utba singari tajribali muhtaram zotlarning nasihatlarini tinglash, Muhammad ibn Abdulloh bilan uchrashishdan qochish fikri singdirildi. Bu yo'lda zo'r g'ayrat bilan qilingan tashviqotlar o'z ta'sirini ko'rsatdi. Butun Arab yarim orolida dong taratgan, o'zini tan oldirgan bir qabilaning katta yu kichigi bu sehrgarning yomonligi haqida gapirib tursa, ishonmay bo'ladimi axir? Qani shaxsan o'zim borib ko'rayinchi deyish boshga balo orttirish demak edi. Shunday bo'lsa-da Nabiy Akram sallallohu alayhi va sallam hojilarning orasida yurardilar. Ular bilan suhbatlashishni, islom dinining ustuvor asoslari haqida so'zlab berishni istardilar. Ammo kim ham u kishiga quloq solardi deysiz? Ustiga ustak qizg'ish soqolli, qizg'ish yuzli bir odam orqalaridan soyadek ergashib, quchog'iga to'ldirib olgan toshlarni u zotga qarata bir-bir otib borarkan, zinhor aldanmanglar, qurayshlarning tinchini buzgan sehrgar xuddi mana shu kishidir, uni yaqindan taniyman, chunki u mening jiyanimdir derdi. Hali shaharga kirmaslaridanoq zinhor gaplariga ishonmanglar deb ogohlantirilgan bu nur yuzli insonni hojilar ko'rar, pokiza qalb egasiga o'xshatsalar-da ziyoni tegmasin yana degan uyda o'zlarini olib qochar edilar. Qavmning
seni bizden ko'ra yaxshiroq biladi. Shuning uchun kel, bizni o'z holimizga qo'y deya qayrilib ketardilar. Shu tariqa bu haj mavsumida mushriklarning g'ayrati o'zlari kutgan samarani berdi. Habashiston sari. Do'q po'pisa, ziyon, zahmat va zulmlarning aksari odatda hech kimi yo'q, madad beruvchi bir himoyachisi ham bo'lmagan mu'minlarga nisbatan qilinardi. Masalan, Hamzaga birov bir narsa demasdi, ammo zaif, ojiz, nochor qullar ozodlikka erishgan bo'lsalar-da, mushriklarning dag'dag'ayu aziyatlaridan qutulmagan edilar. Kundan kunga avj olib borayotgan bu hodisalar mu'minlarning sabr kosasini to'ldirayozdi. Musulmonlarga qilinayotgan bu zulmlarni bartaraf eta olmaslik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni juda ham xafa qilar edi. Ammo hech ma'qul bir chora topa olmay hayron edilar. Nihoyat bir hozircha Habashistonga borib turinglar. U yerda bir hukmdor bor. Uning hokimiyati ostidagilarga aslo zulm qilinmaydi. Uning panohida yashovchilar huzur halovatda emin yashaydilar. Umid qilamanki, Janobi Haq u yerda sizlarga osoyishtalik beradi, dedilar. Mu'minlar bir-birlari bilan shu masalani muhokama qilib bir qarorga keldilar. So'ngra yo'lga hozirlik ko'ra boshladilar. Ketishga ahd qilgan kishilar aniqlandi. Qaysi kuni yo'lga chiqish belgilandi. Safar tadorigini ko'rayotganlar orasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nuri didalari endigina kelin bo'lgan Ruqayya bilan uning umr yo'ldoshi Usmon ibn Affon ham bor edilar. Mashhur Utba ibn Robiyaning o'g'li Abu Huzayfa va uning xotini Sahlo, Abu Salama ibn Abdul Asad va xotini Ummu Salama, Amr ibn Robiya va rafiqasi Laylo. Bular er-xotin bo'lib ketayotganlar. Bulardan tashqari yana yakka-yakka ketayotganlar ham ancha-muncha edi. Zubayr ibn Avvom, Mus'ab ibn Umayr, Abdurrahmon ibn Avf, Usmon ibn Ma'zun, Suhayl ibn Bayda, Abu Sabra ibn Abu Ruhum, Xotib ibn Amr va Abdulloh ibn Mas'ud va boshqalar. Tayyorgarlik yashirin ravishda bordi va qisqa muddat davom etdi. Bir kuni tong saharda nabiylar sarvarining suyukli qizlari Ruqayya bir eshakka mingan holda yonida eri bilan Makkani tark etdilar. Juda ham g'amgin bir ayriliq bo'ldi bu. Balki endi bir necha yilgacha ota-onasi, opa-singillarini ko'rmasligi ham mumkin edi. Ammo bu safar davomida doimo ularning yodi bilan yashashi aniq, chunki ko'ngillar bir maqsad bir. Ota ular boradigan joyda hokimiyat tepasida adolatli bir hukmdor turganini aytgan edilar. Ammo bu yerda qolayotganlarning holi nima kechadi? Bu zulm, jabru sitamlar shu bilan to'xtarmikan? Nihoyasiga yetarmikan? Bu istehzo va kamsitishlar. Amir ibn Robiyaning xotini Laylo mayda-chuyda kiyim kechaklarini yig'ishtirib eshagiga yuklar ekan birdan cho'chib tushdi. Yo'l bo'lsin, ey Abdullohning onasi, biron safarga otlandingmi deymana? Kim ekanligini bilish uchun Laylo boshini o'girishiga hojat yo'q. Kimligi ma'lum edi. Shuning uchun butun jasoratini yig'di-da xotirjam javob qildi. Ha, yo Umar, Allohning dargohi keng, erkin nafas olishimiz mumkin bo'lgan bir yurt qidirib yo'lga tushmoqchimiz. Axir sizlar bizni og'ir ahvolga solib qo'ydingiz-ku.
ayovsiz ezib xo'rladilaringiz. O'z vatanimizda osoyishta yashashimizga qo'ymadilaringiz. Umid qilamizki, Alloh bizga ham bir boshpana berib qolar. Juda soz. Alloh yo'ldoshingiz bo'lsin. Laylo Umarning ovozida qandaydir ma'yuslik, achinish ohanglarini sezdi. Aslida u juda g'amgin edi. Ichi yonardi. Xo'ngrab yig'lab yubormaslik uchun to'xtovsiz ravishda lablarini tishlar edi. Uyini, go'shasini, tug'ilib o'sgan vatanini tark etish osonmi? Balki mana shu g'amginlik bois Umarning ovozida ma'yuslik bordek tuyulgandir. Yoki Umar chindan ham unga achindimi? Birozdan keyin eri Amir kelgach, unga bor gapni so'zlab berdi. Amir xotinining kuzatishlariga unchalik ahamiyat bermadi. Nima, Umar musulmon bo'ladi deb o'ylayapsanmi? Ha, nimagadir ko'nglimda shunaqa fikr uyg'ondi. Qilgan zulmlariga pushaymonlik hissi bor edi nazar. Aqlim bovar qilmaydi, dedi Amir. Xattobning eshagi ham musulmon bo'lmaguncha Umar musulmon bo'lmaydi. Suhbat asosida tayyorgarlik ham tugadi. Jondan aziz vatanlarini tark etar ekanlar, oldindagi eshakka cho'x dedilar. Boshqa vaqtlarda go'yo bir-birlaridan bexabar kabi yo'lga chiqqan xotin va erkaklardan iborat 15 kishini jitta yo'li birlashtirdi. 11tasi erkak, 4tasi ayol edilar. Birlashganlaridan so'ng mabodo orqamizdan xabar topib yana taqib etib yurmasinlar degan o'yda tez-tez yurib ketdilar. Jiddada endi yo'lga otlanib turgan bir kemaning ustidan chiqib qoldilar. Darhol yo'l kira kelishildi. Odam boshiga yarim dinordan to'g'ri keldi. Kemaga o'tirdilar. Vaqtni yo'qotmay kema tez yo'lga chiqdi. Mushriklar bu safar to'g'risida kechroq bo'lsa-da xabar topib, o'sha zahoti orqalaridan ta'qib eta boshladilar. Jitta sohiliga keldilar, ammo ulgurmadilar. Uzoqdan qorasi tobora kichiklashib borayotgan kemaga bittasi ishora qilib, "Ana ular, hu anavi kemada ketyaptilar," dedi. Kema sohildan anchagina uzoqlashib ketgan edi. Orqaga quruq qaytishdan o'zga chora qolmadi ularda. Habash o'lkasining bag'ri keng edi. Kemada kelgan shuncha yo'lovchisini sig'dirgan bu 15 kishi bilan torayib qolmasdi. Boriga qanoat qiladigan, ahvollaridan shikoyat etmaydigan bu kishilar tezda Habash yurtiga o'rnashib oldilar. Ular tinch, xotirjam, toat ibodat qila boshladilar. Hech kim tazyiq etmadi. Makkadagi hayotning butkul aksi, osoyishta kunlar boshlandi. Abu Jahl, Abu Lahab, Umar ibn Hattoblar bu yerda yo'q, ammo Makkaning dog'i, hasrati, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning, Ka'baning, u yerda qolgan mu'minlarning sog'inchi bor edi bu ko'ngillarda. Bu yerdagi odamlarni birov tanimaydi. Oralarida bironta ham musulmon yo'q. Shunday bo'lsa ham Habashistonliklar ularni quchoq ochib kutib oldilar. Og'irlarini yengil qilib ko'makchi bo'ldilar. Toat ibodatlariga esa aralashmas edilar. Makka Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni jinni bo'lib qolibdi degan mishmishlar tarqatildi. U yer bu yerda gap ochilsa, uni shayton vasvasaga solib qo'ygan deb gapirishar. Hatto huzurlariga kelib u kishiga ochiq-oydin "Sen jinnisan" deganlar ham bo'ldi. Axir gaplaring to'g'ri bo'lsa, bizga dalil qilib farishtalarni ko'rsat derdilar. Gap eshitadigan, gap uqadigan ahvolda emas edi ular.
Aslida gap o'qish uchun kelmagan edilar. Yoningda farishtalar bo'lmasa, biz bilan gaplashma, ehtiyot bo'l, derdilar. Har kim og'ziga kelganini qaytarmas edi. Bu so'zlar g'ofil bandalarning, gumroh kimsalarning istehzo kinoyalaridan iborat edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni telba deb mish-mish tarqatganlar o'zlari ham telba emas edi. Aqli joyida, esli, xushli odamlar edi. Tijorat sohasida ilonning yog'ini yalagan mug'ambir ayyor kishilar bor edi oralarida. Ularni aldab qo'llaridagi molni olib qo'yish amri mahol edi. Haj mavsumi yaqinlashgan sari bo'lg'usi tashviqotlarda bir yoqadan bosh chiqarib ish tutaylik, aks holda musofirlar shubhalanib qoladilar deb kelishib olishlari ularning yetarli darajada aqllari bor ekanligini Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallamning es-hushlari joyidami, yo'qmi ekanini ajrata oladigan layoqatli kimsalar edi ular. Necha yillar u zot bilan maslahatlashib, u kishining o'gitlaridan o'rnak olib ish tutgan va nihoyat Al-Amin deb ism berganlar ham o'sha gumrohlardir. Bu sifat insonlarga berilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi, eng ulug' bir nom edi. Buyuk Alloh ham o'z Habibini Amin deb sifatlagan axir. Ular bu mishmishlar bilan musofirlar tugul o'zlarini ham alday olmagay, garang bo'lib yurganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni navbatdagi vahiy isi qamrab oldi. Muborak qalblariga ilohiy kalom ushbu oyatlarni yoza boshladi. Nun val kalami va ma yasturun. Nun qalam va u bilan farishtalar bitadigan bitiklarga qasamki, siz Parvardigoringizning marhamati bilan majnun emasdirsiz. Albatta, siz uchun kofirlarning bunday ozorlariga sabr toqat qilganingiz sababli bitmas tuganmas ajr mukofot bordir. Albatta, siz ulug' xulq ustidadirsiz. Yaqinda qaysilaringiz, ya'ni sizmi yoki ularmi, majnun ekanliklaringizni siz hali ko'rajaksiz. Ular ham ko'rajaklar. Albatta, Parvardigoringizning o'zi uning yo'lidan ozgan kimsalarni juda yaxshi bilguvchidir va u hidoyat topguvchilarni ham juda yaxshi bilguvchidir. Bas, sizning haq payg'ambarligingizni va Qur'onni yolg'on deguvchi kimsalarga itoat etmang. Ular sizning ko'ngilchanlik murosa qilishingizni istarlar. Shunda ular ham ko'ngilchanlik qilurlar. Yana siz har bir tuban qasamxo'r, g'ibatchi-yu gap tashuvchi, yaxshilikni man qiluvchi, baxil, tajovuzkor, gunohga botgan, qo'pol va bulardan tashqari benasab, haroma kimsaga itoat etmang. U mol-mulk va o'g'illar egasi bo'lgani uchun o'zidan ketib, qachon unga bizning oyatlarimiz tilovat qilinsa, bular avvalgilarning afsonalari-ku, der. Yaqinda biz uni tumshug'idan tamg'alab qo'yajakmiz. Qalam surasi 1-16 oyatlar. Bu oyatlar mushriklarga o'qib berilganda ular portlaguday darg'azab bo'ldilar. Telba deb mishmish tarqatganlari bu odamning nimasi telba? Qaysi ishi, qaysi so'zi jinnilarning so'zi va ishlariga o'xshaydi? Oyatlarda ta'kidlangan ulug' bir xulq ustida ekanligi to'g'risidagi haqiqatni qaysi vijdonli odam inkor eta oladi? Butun o'jarliklariga qaramay, qalblaridan sug'ura olmagan haqiqat
Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning to'g'ri so'z, ishonchli inson ekanliklari edi. Bu oyatlarga qarshi "Ey bore, bularning hammasi g'irt bo'xton, oramizda bu jirkanch illatlarni o'zida jamlagan kimsa yo'q" deyishga jur'at eta olishmas edi. Chunki xuddi shunday sifatlarga ega kishi oralarida borligini hech kim inkor qila olmasdi. Har kim o'zicha bu haqda bosh qotirar, taniqli va baobro' mol dunyosi hamda o'g'illari ko'p bo'lgan kishilarni birma-bir aql suzgichidan o'tkazar edi. Ahnas ibn Sharik, Valid ibn Mug'ira, Abu Jahl, Amr ibn Hishom va shu kabilar bu oyatlar o'zlari haqida ekanligiga ishonch hosil qildilar. Ammo hammani o'ylantirib va ajablantirib qo'ygan bir sifat bor ediki, bu ham bo'lsa haligi kishining benasab haromi, ya'ni zinodan tug'ilgan farzand ekanligi edi. Ojiz banda o'zining qanday yo'l bilan ona qorniga tushganini qayerdan ham bilsin? Onajon, Muhammad meni bir qator jirkanchlik illatlar bilan sifatlab tanitdi. O'ylab-o'ylab, chindan ham ularning ba'zilari menda borligini inkor eta olmadim. Ammo bir jihat meni juda ajablantirib qo'ydiki, uni hech miyamdan chiqara olmayapman. Bu jihatni faqat sen tushuntirib, izohlab berishing mumkin. Xo'sh, nima gap ekan o'g'lim? Benasab haromi deb ta'kidlamoqda. Buni sendan boshqa kim ham bilardi? Endi to'g'risini ayt. Men zino yo'li bilan tug'ilganmanmi? Ona og'ir ahvolga tushib qolgan edi. O'g'li o'jarlik qilib turib olgach, ochig'ini aytishga majbur bo'ldi. O'g'lim, senga hozir bir haqiqatni ochiq-oydin so'zlab beraman. To'g'ri yoki noto'g'ri ish qilganimni yaxshilab o'ylab ko'r. So'ngra agar istasang meni o'ldirib yuborsang ham mayli. 1-2 soniya chuqur nafas oldi. Hayajonini bosib olgandan so'ng haqiqatni ocha boshladi. Otang boy, ammo jismonan zaif, hezalak bir odam edi. Hech bola bo'lmadi. Mol-mulki begonalarga qolmasin deb bir cho'pon bilan qo'shildim. Shundan keyin sen tug'ilding. Bu suhbat Valid ibn Mug'ira bilan onasi orasida bo'lib o'tganligini tasdiqlovchi rivoyatlar bor. Ammo bu unchalik aniq ma'lumot emas, chunki jahiliya davrida zino juda keng tarqalgan, shu yo'l bilan tug'ilgan bolalar ham oz emas edi. Qalam surasining keyingi oyatlarida esa makkaliklarning haqqa bo'yin egmaydigani, o'z kuchidan boshqa kuchni tan olmaydigan toifasiga ibrat bo'lsin deb bir misol keltiriladi. Makkadan uncha uzoq bo'lmagan Yaman diyorida juda katta mevali bog'ning bir egasi bo'lgan ekan. Har yili hosil pishganida kambag'al miskinlarning haq ulushlarini ajratib berar ekan. Lekin u kishi vafot etgach, mevazor bog'ga ega bo'lib qolgan farzandlari boshqa yo'lni tutadilar. Quyidagi oyatlarda Alloh taolo o'sha hodisa haqida hikoya qiladi. Dar haqiqat, biz ularni Makka ahlini ocharchilik va qahatchilik bilan baloladik. Biz ilgari bog' egalarini ham xuddi shunday mahrumlik bilan balolagan edik. O'shanda ular albatta uni, ya'ni bog'ning hosilini erta tongda kambag'al miskinlarga haq ulush ajratmagan hollarida uzib olishiga qasam ichgan edilar. Bas tunda ular uyquda bo'lgan chog'larida u bog'ning ustida Parvardigoringiz tomonidan bo'lgan aylanuvchi balo olov
bir aylandi-yu u bog'ning hosili uzilgandek bo'ldi qoldi. Ular esa erta tongda turishib, agar hosilni uzmoqchi bo'lsangizlar, ziroatgohlaringizga yura qolinglar deb bir-birlarini chaqirdilar. So'ng butun bugun u bog'da hosil uzayotgan vaqtda ustilaringizga biron miskin kelib qolmasin-da deyishib bir-birlariga pichirlashgan hollarida jo'nab ketdilar. Ular tong saharlab bordilar. Endi qachonki uni, ya'ni qo'y kuyib kulga aylangan bog'larni ko'rishgach, avval shak shubhasiz bizlar yo'ldan adashib qoldik dedilar. So'ng bu o'zlarining bog'lari ekanini bilishgach, yo'q, bizlar bog'imizdan mahrum bo'libmiz dedilar. Ularning insoflilari, men sizlarga Allohga tasbih aytib shukr qilmaysizlarmi demaganmidim degan edi. Ular endi vaqt o'tgach Parvardigorimizni poklaymiz. Dar haqiqat bizlar o'zimizga zulm qilguvchi bo'ldik dedilar. So'ng ular bir-birlariga boqib malomat qila boshladilar. Ular dedilar: "Ey o'lim bo'lsin bizlarga. Dar haqiqat bizlar haddan oshuvchi bo'ldik. Shoyatki Parvardigorimiz bizlarga u bog'dan ham yaxshirog'iga almashtirib bersa, bizlar albatta yolg'iz Parvardigorimizga intiluvchidirmiz. Allohning amridan chetga chiqqan kimsalar uchun mana shunday azob bordir. Agar bilsalar, oxirat azobi shak shubhasiz yanada kattaroqdir. Albatta taqvodor zotlar uchun Parvardigorlari huzurida noz ne'mat bog'lari bordir. Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilurmizmi?" Qalam surasi 17-35 oyatlar. Haqiqiy adolat shunday emasmi? Zolimga ham mukofot, mazlumga ham mukofot tamoyili tatbiq etilsa to'g'ri bo'ladimi axir? Mehnatkash bilan dangasa bir bo'lsin. Ezgulik qiluvchi kishi bilan g'arazgo'y, baxil kimsalar teng bo'lsin. Bir xil muomala ko'rsin. Sog'lom fikrlaydigan kishi aslo bunga rozi bo'lolmasdi. Shu sababdan bo'lsa kerak, Alloh taolo Allohga taslim bo'lgan itoatgo'y mu'minlarni bosh ko'tarib inkor etuvchi kofirlar bilan teng qo'ymayman mazmunida xabar berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jabroildan olgan salomlarini egasiga yetkazdilar. Ey Hadicha, Jabroil senga Alloh adab va fazilat namunasi bo'lgan. Buyuk Hadicha namlik ko'zlarini artib javob berdi. Salom Alloh taolodir. Har qanday salom undandir. Jabroilga ham salomu salovat bo'lsin. Favqulodda bir taklif. Abu Tolibga qilingan ikkinchi taklif ham behuda bo'lgan, aksincha jiyanini himoya qilishda davom etayotgan edi. Kunlardan bir kun Abu Tolibning eshigini taqillatib, mushriklarning oqsoqollari uchinchi va so'nggi marta keldilar. "Ey Abu Tolib," dedilar. "Biz oldin ham sening huzuringa bosh urib keldik. Ahvolimizni bayon etdik. Sen quloq solmading. Bu ketishda oramizda qilich bilan ochiq qilishga to'g'ri keladi. Bu safar endi so'nggi marta, ammo yangi bir taklif bilan keldik." "Qanaqa taklif ekan u?" "Umora ibn Valid ibn Mug'irani senga taklif qilamiz." "Xo'sh, nima qilibdi Umoraga?" "Juda yaxshi bilasanki, ey Abu Tolib, Umora Qurayshi yoshlar ichida kuch-quvvat va aql jihatidan birinchi o'rinda turadi. Yoshlar ichida undan yoqimliligi yo'q.
Ishbilarmon bir yigit. Uni senga beramiz. Evasiga sen Muhammadni bizning ixtiyorimizga topshirasan. Shu bilan muammo hal bo'ladi. Juda soz. Sizlar mening jiyanimni nima qilasizlar? O'ldiramiz. Abu Tolib quloqlariga ishonmadi. Jiddiy so'zlayapsizlarmi? Albatta. Demak, sizlar mening o'g'limni olib o'ldirasizlar. Buning evaziga men sizlarning o'g'lingizni tarbiyalayman. Shundaymi? Sizlarning bu takliflaringizga hatto tuya ham rozi bo'lmasa kerak. Hayvonga ham to'g'ri kelmaydigan ishga bunday qanday qilib meni ko'ndirmoqchi bo'ldilaringiz-a? Istasalaringiz oldin o'g'illaringizni menga beringlar. Men uni o'ldirayin. Shundan keyin o'g'limni sizlarga beraman. Mayli, ammo bizning o'g'limiz sening o'g'ling qilayotgan ishlarni qilayotgani yo'q. Sening o'g'ling bizning ilohlarimizni haqorat qilyapti. Bizlarni gumrohlikda ayblayapti. Jamoamizni tarqatyapti. Qarindoshni qarindoshdan sovutib, dushmanga aylantiryapti. Abu Tolib javob berdi. Xudo haqqi, mening o'g'lim sizlarning o'g'lingizdan xayrliroqdir. Insonlarni ham xayrli ishlarga va faziletga da'vat etyapti. Munozara bir muncha davom etdi. Xayrlashayotgan choqlarida mushriklar so'nggi so'zlarini ifoda etdilar. Shuni bilginki, ey Abu Tolib, muammo ochiqligicha qoldi. Yo jiyaningni tiyib qo'yasan, yo bu masalani hal etuvchi va yoxud ikki tomondan biri yo'q bo'lgungacha sen bilan kurashamiz. Qaysi birini istasang, shuni tanla, dedilar va tez-tez yurib chiqib ketdilar. Bir ish bilan Makkadan tashqarida aylanib yurgan Nodir Hojun qabristonining yonida tepalikda o'tirgan odamni ko'rgan zahoti quvonganidan yorilib ketayozdi. Chunki u yerda Rasululloh o'tirar edilar. U kishini bunday yolg'iz holatda hech uchratmagan edilar. Hozir uni bir yoqlik qilishning ayni fursatidir. Buni Nodirning ichidagi ikkinchi shaxs pichirlaganday bo'ldi go'yo. Uni sevinchdan o'zini yo'qotar holga solgan mana shu vaziyat edi. Nima qilib bo'lmasin, bu yakkama-yakka olishuvda yengmog'i darkor edi. Chunki Muhammad ibn Abdulloh ham qarab o'tirmasligi aniq. O'zini o'ldirish niyatida orqasidan pisib kelgan odamga darhol taslim bo'lib, "Marhamat azizim, nima qilmoqchi bo'lsang qilaver, ammo orqaga chekinsang, sendan ko'nglim qoladi" demaydi albatta. Sekin asta yaqinlashar ekan, miyasi hamon qulay bir reja tuzish bilan band edi. Pisib borib, birdaniga ustiga tashlanish, ilk zarbani shu tariqa berish eng oqilona yo'l edi. Yana bir necha qadam yurgan Nodir birdan to'xtab qoldi. Ko'zlarini ishqaladi. Yana sinchiklab qaradi. Yo'q, ko'rayotganlari tush emas edi. Ajabki, jimgina ovoz chiqarmay sokin o'tirgan Muhammadning atrofida bir nechta arslon aylanib yurardi. Nodir qo'lini chimchiladi. Qo'rqqanidan shunday ko'rindimi yoki u uncha-munchaga qo'rqmaydi? Zero qo'rqqanida edi, g'animini ko'rgan zahoti o'ldirishga chog'lanarmidi? Hatto yolg'iz uchratib qolganidan quvonib ketarmidi? Ammo ko'rayotganlari chin edi. Yana bir ikki odim tashlamoqchi bo'ldi. Bu dafa arslonlar ham unga qarab yura boshladilar. Og'izlarini dahshatli ravishda ochib kelayotgan bu arslonlarga behudaga yem bo'lishni ham kim istardi? Orqaga qaytish yoki ularga yem bo'lish. Nodir, jonimni bozordan sotib olganim yo'q, dedi o'ziga o'zi va fursat borida juftakni rostlab qoldi.
Bu paytda Maryam surasi tushayotgan edi. Bu muborak sura Zakariyo, Yahyo, Maryam, İso, İbrahim, Musa va İdris payg'ambarlar alayhissalomlar haqida qissalarning zikridan iborat edi. Ushbu kitobda İbrahim qissasini ham zikr qiling. Dar haqiqat u juda rostgo'y payg'ambar edi. Eslang, u otasiga: "Ey ota, nega sen eshitmaydigan, ko'rmaydigan va senga biron foyda yetkaza olmaydigan butga ibodat qilursan? Ey ota, dar haqiqat senga kelmagani ilm ma'rifat menga keldi. Bas, sen menga ergashgin, seni haq yo'lga hidoyat qilurman. Ey ota, sen shaytonga ibodat qullik qilmagin, chunki shayton Rahmonga osiy bo'lgandir. Ey ota, haqiqatan men senga Rahmon tomonidan azob yetib do'zaxda shaytonga do'st yaqin bo'lib qolishingdan qo'rqurman" deganida otasi aytdi: "Sen mening xudolarimdan yuz o'giruvchimisan, ey Ibrohim? Qasamki, agar sen to'xtamasang, albatta seni toshbo'ron qilurman va yoki butunlay tark et. Meni tark et." Ibrohim dedi: "Omon bo'l, endi Parvardigorimdan seni mag'firat qilishni so'rarman. Shak shubhasiz, u menga mehribon bo'lgan zotdir. Men sizlardan ham sizlar Allohni qo'yib iltijo qilayotgan butlaringizdan ham chetlanurman va yolg'iz Parvardigorimga iltijo qilurman. Parvardigorimga iltijo qilganim shafoatidan sizlar kabi badbaxt bo'lib qolmasman deb umid qilurman." Bas, qachonki Ibrohim ulardan va ular Allohni qo'yib sig'inayotgan butlaridan chetlangach, biz unga farzandlari Ishoq va Yaqubni hadya etdik va barchalarini payg'ambar qildik. Shuningdek, ularga o'z fazlu marhamatimizdan inom etdik va ular uchun rost va yuksak maqtovlarni barqaror qildik. 41-50 oyatlar. Bir paytlar buyuk payg'ambar Hazrati Ibrohim sallallohu alayhi vasallam otasi Ozarga shu so'zlarni aytgan va otasi unga qarshi chiqqan: "Bugun Allohning so'nggi payg'ambari ham qavmini, qabilasini butlardan uzoq tutish, butlarga qullikdan qutqarish uchun ayni da'vatni qilayotgan va ayni natijani olayotgan edi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ushbu oyatlar bilan bog'liq ravishda shunday ma'lumot berdilar: "Qiyomat kuni payg'ambar Ibrohim alayhissalom Ozar bilan uchrashadi. Ozar yuz ko'zi chang to'zonga belangan, parishon bir ahvolda bo'ladi. Ibrohim alayhissalom unga deydiki, men senga foniy dunyoda menga qarshi isyon qilma, so'zimga kir demaganmidim? Mana qanday ahvolga tushganingni endi o'zing ham ko'rib turibsan." Otasi shunday javob qiladi: "Bugun ortiq senga qarshilik ko'rsatmayman. Nima desang, shuni bajo keltiraman." Hazrati Ibrohim alayhissalom janobi haqqa iltijo qiladi: "Yo Rab, sen menga insonlar qayta tiriladigan ushbu kunda meni g'amgin qilmaslikka va'da bergan eding. Sening rahmatingdan judo bo'lgan otamni parishon bir holatda ko'rishdan ortiq g'am qayg'u bormi menga? Lutfan uni menga bag'ishla Robbim." Alloh taolo shunday buyuradi: "Men jannatni kofirlarga harom qildim." Shundan keyin yana Ibrohimga murojaat etiladi: "Ey Ibrohim, bir qara, oyoqlaringning ostida nima bor?" Qarasa, qonga belangan bir sirtlon yotibdi. Shunday ahvolga solingan otasi: "Ozar,
buyuk payg'ambarning ko'zlari oldida oyoqlari ostida olinib jahannamga uloqtiriladi. Bu so'zlarni tinglagan musulmonlarning boshlari egildi. Ko'zlari namlandi. Bir payg'ambar qolaversa, payg'ambarlarning otasi hisoblanuvchi buyuk payg'ambar Ibrohim alayhissalom ham otasini jahannam azobidan qutqarishga ojizdir degani edi bu. Yuraklar qo'rquvga to'ldi, nafaslar siqildi. Chehralarni g'amginlik egalladi. Qiyomat kunining dahshatlari ko'z oldilarida namoyon bo'lgandek edi. Qalblar buyuk Allohga yo'naldi. Qiyomat kunining dahshatli daqiqalarida Nabi Akram alayhissalomdan uzoqda qoldirmaslikka, u zotning sharafli bayroqlari ostida o'rin Os ibn Voyl boshini ko'tarib qarshisida turgan odamga mag'rurona qaradi. Nima istaysan dedi. Haqqimni dedi u odam. Azizim, axir kishi haqqini ha deb so'rayveradimi? Ustiga ustak sen mendek bir mu'tabar odamni shu arzimagan narsalarni deb bezovta qilyapsan. Uyalmaysanmi? İlk kelganimda yoq qarzingni uzganingda ikkinchi dafa yoningga kelmasdim. Os qarzini berish niyatida emasdi. Menga qara, Habbob, dedi. Senga qarzimni hoziroq to'lashim mumkin, ammo bir shartim bor. Qanaqa shart? Muhammadni inkor etasan, o'shanda darhol pulingni olib ketaverasan. Habbob boshini chayqadi. Aslo, sen o'lib qayta tirilguningcha ham qarzingni bermashingga kutishga tayyorman, ammo uni inkor etmayman dedi. Os kesatiq aralash so'radi. Demak, men o'lgandan keyin qayta tirilaman, shundaymi? Sen bunga chindan ham ishonasanmi? Albatta, chin yurakdan ishonaman. U holda mening yoqamni qo'yib yubor. Ey Habbob, modomiki o'lgandan so'ng qayta tirilsam, o'shanda hamma mol-mulkim bo'ladi. Men senga qarzingni ortig'i bilan to'layman. Habbobga qattiq tikilib so'z beraman. Habbob o'shanda ortig'i bilan to'layman deb takrorladi. Habbob qattiq xafa bo'ldi. Endi qarzini bu dunyoda ololmasligiga ishonch hosil qilgan edi. Allohim, haqqimni o'zingga havola etaman deb Allohga yolvordi. Uning bu faryodi yuragidan samimiy chiqayotgan edi. Ko'p o'tmay buyuk Alloh Rasuli Akramning muborak qalbiga Habbobning mazkur faryodi bilan aloqador ushbu oyatlarni singdirdi. Ey Muhammad, bizning oyatlarimizga kofir bo'lgan va qasamki albatta oxiratda ham menga mol-mulk va bola-chaqa ato etilur degan kimsani ko'rdingizmi? U g'oyibdan xabardor bo'ldimikin yoki Rahmon dargohidan ahdu paymon oldimikin? Yo'q, albatta biz uning aytayotgan so'zini yozib qo'yurmiz va uning uchun azobni ziyoda qilurmiz. U aytayotgan mol-dunyoga biz merosxo'r bo'lurmiz va u huzurimizga yolg'iz holda kelur. Maryam surasi 77-80 oyatlar. Rasululloh ushbu oyatlarni o'qiganlarida Habbobning yonayotgan yuragiga muzdek suv sepilganday ta'sir etib, u yana xotirjam bo'ldi. Bu mavzuda sahobalar Rasulullohning shirin suxanlaridan quyidagi hodisani tingladilar. Isroil o'g'illaridan biri bir odam boshqa biridan 1000 dinor qarz berib turishini so'radi. U odam pulni shohidlarning huzurida berishni istaganini bildirganda qarz so'ragan odam Alloh taolo shohiddir, shuning o'zi kifoya dedi. U holda menga kafolat keltir deb so'radi.
Alloh taoloning kafilligi kifoya qilur degan javobni oldi. Gaping to'g'ri, Alloh taolo ham kafil, ham shohiddir dedi va 1000 dinorni sanab berdi. Qaytarib beriladigan muddat, oy, kun, vaqti joyi belgilandi. U odam pulni olgach, dengizda kemaga o'tirib ketdi. Qarzni to'lash vaqti yaqinlashgach, va'daga binoan sohilga keldi. Bir kemaga o'tirib ahdlashgan joyiga yetib borishi kerak edi. Ammo hali kemadan darak yo'q. O'ylab-o'ylab qo'liga bir yog'och bo'lagini oldi. Orasini yorib ochdi. 1000 dinorni joylashtirdi. Qisqa qilib bu falon odamga tegishlidir deb yozdi. So'ngra yorgan joyini mahkamlab berkitib dengizning qirg'og'iga keldi. Allohim, o'zing bilasanki, men falon kishidan 1000 dinor qarz olgan edim. Mendan kafolat so'radi. Alloh taoloning kafilligi yetar deb javob qildim. Shohid so'radi. Alloh taoloning shohidligi yetar dedim. Sening kafilligingga va shohidligingga rozi bo'ldi. Ammo mana bugun qarzimni to'lashim kerak bo'lgan kunda dengizning u tomoniga suzib o'tish uchun kema topa olmadim. Bu pullarni endi o'zingga omonat qilib topshiraman dedi va yog'ochni dengizga otib qaytib ketdi. Dengizning u tomonida qarz bergan odam ham sohilga chiqqan, biron kema kelib qolsa, mendan qarz olgan odam pulimni olib kelar deb kutar edi. Hech kim kelmadi. Bir muncha kutdi. So'ngra suv yuzasida qalqib turgan yo'g'ongina bir g'o'laga ko'zi tushdi. Qiziqsinib suvdan oldi. O'tin qilarman degan o'yda uyga olib keldi. Yorib ko'rsa, ichida pul va maktub chiqdi. Oradan bir necha kun o'tib, qarzdor keldi. 1000 dinorni chiqarib, qarz berganning oldiga qo'ydi. Xudo haqqi, senga qarzimni o'z vaqtida to'lash uchun rosa kema poyladim, ammo kema kelmadi. Qasam ichib aytamanki, oldinroq kelishga harakat qildim, lekin uddasidan chiqa olmadim deb uzrini aytdi. Juda soz, sen menga bir narsa jo'natganmiding? Aytdim-ku, vaqtida bu yoqqa o'tadigan kema topa olmadim. Ammo Alloh taolo sening g'ola ichiga solib jo'natgan pullaringni menga yetkazdi, qarzingni to'ladi. Endi mana bu pullaringni qaytib olginda salomat bo'l, dedi.